Assalomu alaykum. Hudud informatsion dasturining navbatdagi soni efirda. Yaqin daqiqalar davomida yurtimiz va xorij hayotida kuzatilayotgan eng so'nggi voqea hodisalar tafsiloti bilan tanishing. Kecha prezident Shavkat Mirziyoyev Toshkent viloyatiga tashrif buyurdi. Davlatimiz rahbari u yerda yirik sanoat majmualari va sport obyektlari bilan tanishdi hamda yangi korxonalarni ishga tushirish marosimida ishtirok etdi. Shuningdek, kambag'allikni qisqartirish, aholi bandligini ta'minlash hamda mahalliy byudjet daromadlarini ko'paytirish chora-tadbirlari yuzasidan video selektor yig'ilishi o'tkazildi. Davlatimiz rahbari yuqori Chirchiq tumanida barpo etilayotgan futbol bo'yicha milliy terma jamoalar markazini borib ko'rdi. Bu markaz xalqaro futbol federatsiyalari assotsiatsiyasi bilan hamkorlikda tashkil etilmoqda. Soha mutasaddilari bilan suhbatda milliy futbolimizga xorijdan malakali texnik direktor olib kelish, futbol tuzilmasini rivojlantirish masalalari muhokama qilindi. Shuningdek, davlatimiz rahbari yosh futbolchilar bilan ham suhbatlashdi. Arqalaringda 36 million xalqimiz turibdi. Har bir o'yinlaringda hayajon bilan, mehr bilan, g'urur bilan, iftixor bilan qarab turamiz. Hech qachon unutmashlaring kerak. Maydonga chiqqanda qilpirab turgan bayrog'imizni, gimnimizni eshitganda ko'zlariga yosh sizlarning ota-onalaring bilan menda ham keladi. Nimaga esa sizlar mening farzandlarimsizlar. Ana shunga munosib bo'lishlaringizga men sizlarga mana shu niyatdosh va tilakdosh shu bilan hamkor desam to'g'ri bo'ladi. Albatta bu istalik bo'ladi. Sog' bo'ling, rahmat. Bundan tashqari futbol tibbiyoti va reabilitatsiyasini jahon yutuqlari asosida rivojlantirish masalalari ham ko'rsatib o'tildi. Tashrif mobaynida davlatimiz rahbari Chirchiq shahridagi qishloq xo'jaligi mashinasozlik klasterini borib ko'rdi. Bu klaster O'zbekiston prezidentining 2021 yil 11 noyabrdagi qaroriga asosan tashkil qilingan edi. Chirchiq shahridagi qishloq xo'jaligi mashinasozlik klasteri 60 million dollar qiymatga ega loyiha. Bu yerda yiliga 15 ming dona qishloq xo'jaligiga mo'ljallangan traktor, tirkama va boshqa texnikalar ishlab chiqariladi. 1000 ta ish o'rni yaratilgan. Davlatimiz rahbari tashrif chog'ida bu yerda tashkil etilgan ilm markazini ham ko'zdan kechirdi. Mazkur ilm markazida Germaniya va Shvetsiya kompaniyalarining ta'lim markazlari bilan hamkorlikda uzluksiz dual ta'lim shaklidagi o'quv jarayonlari yo'lga qo'yilgan. Shu bilan birga oliy ta'lim muassasalari talabalari nazariy bilimlarni klasterda amaliyot bilan mustahkamlab boradi. Prezidentimiz mahsulotlar namunalarini ko'zdan kechirdi, mutaxassislar bilan suhbatlashdi. Qishloq dehqoniga, klasterlarimizga, fermerlarimizga zamonaviy hozirgi iqlim sharoitiga munosib, arzon, qulay texnikani yetkazib berish va shuni xizmat usullarini mana shu har bir rayonda yoshlarini kelib berdi o'qitish tizimini joriy qilish eng katta bizni hozirgi intilishlarimiz mana shu qishloq xo'jaligida aynan paxta terish mashinalarini qulay, arzon ko'paytirish bo'yicha hamma harakatni bu yilam o'tgan yilga nisbatan 15-20% ko'paytirishimiz shart. Davlatimiz rahbari texnikalarga xizmat ko'rsatishning ahamiyatiga alohida to'xtaldi. Toshkent viloyati misolida servis maskanlari tashkil etish, yoshlarni bepul o'qitib, sifatli xizmatlarni yo'lga qo'yish bo'yicha topshiriq berildi. Ayndam kunning eng muhim yangiliklari haqida hudud dajisida tanishing. Janubiy Koreya hukumati Koreya Eksport-Import Bankining iqtisodiy rivojlanish va hamkorlik jamg'armasidan O'zbekistonga 40 yil muddatga jami 74 million AQSh dollari ekvivalentidagi Koreya vonida imtiyozli qarz ajratishini ma'qulladi. Joriy yil 31 iyulda imzolangan prezident qaroriga ko'ra mazkur mablag'lar aholining sifatli tibbiy yordam olish imkoniyatini kengaytirish, hududiy tibbiyot muassasalarida ko'rsatiladigan tibbiy xizmatlar ko'lami va sifatini oshirish maqsadida ishlab chiqilgan hududiy tibbiyot muassasalarini tibbiy asbob-uskunalar bilan jihozlash loyihasi uchun jalb qilingan. O'zbekistonning Istanbuldagi bosh konsulxonasi Turkiyada bo'lib turgan vatandoshlarni shu kunlarda mamlakat bo'ylab noqonuniy migratsiyaga qarshi kurashish doirasida o'tkazilayotgan maxsus reydlardan ogohlantirdi. Rasmiy xabarga ko'ra, mazkur reydlarda qo'lga tushganlar orasida O'zbekiston fuqarolari ham bor. Ular Turkiyada bo'lish qoidalarini buzgan. Ma'lum qilinishicha, ushbu fuqarolarning aksariyati Istanbul shahridan boshqa viloyatlardagi repatriatsiya markazlariga yuborilmoqda.
Bosh prokuratura huzuridagi departamentning Buxoro viloyat boshqarmasi tomonidan davlat xavfsizlik xizmati xodimlari bilan hamkorlikda o'tkazilgan tezkor tadbirda fuqaro 15 ming AQSh dollari evaziga tanishlari yordamida Meksika davlat orqali Amerika Qo'shma Shtatlariga jo'natishini aytib, oldindan 7500 AQSh dollarini olgan vaqtda ashyoviy dalillar bilan ushlandi. Hozirda ish yuzasidan tergov harakatlari o'tkazilmoqda. Kurgacha Toshkent shahar prokuraturasi shahar ekologiya atrof muhitni muhofaza qilish va iqlim o'zgarishi boshqarmasi mutasaddilari ishtirokida poytaxtimiz hududidagi kichik sanoat zonalari shuningdek gaz quyish shoxobchalarida reyd tadbirlari o'tkazildi. Unda shahar atmosferasiga ishlab chiqarish hududlaridan ta'sir ko'rsatayotgan zararli ishlanmalar miqdori maxsus mobil laboratoriya orqali tekshiruvdan o'tkazildi. Hozir shu haqda Ma'lumki, havoning ifloslanishi inson salomatligiga salbiy ta'sir ko'rsatib, allergiya va nafas olish tizimi kasalliklarini keltirib chiqaruvchi sabablardan biri hisoblanadi. Deyarli har bir yirik shahar atmosferasida yuqori miqdorda ifloslantiruvchi moddalar kuzatiladi. Ular ekotizim va aholi sog'lig'iga ziyon keltirishi nuqtai nazaridan jiddiy tashvish uyg'otadi. Hozirgi kunda tegishli mutasaddilar tomonidan Toshkent shahri bo'ylab sanoat korxonalarining atrof muhitga zararini kamaytirish va atmosfera havosini muhofaza qilish yuzasidan reyd tadbirlari o'tkazilmoqda. Atmosfera havosiga tashlanmalarni tashlash bo'yicha hozirgi kunda Toshkent shahar prokuraturasi hamda Toshkent shahar ekologiya boshqarmasi va tuman ekologiya boshqarmasi hamkorlikda Mirzo Ulug'bek tumanining katta sanoat ishlab chiqarish zonalari hamda xizmat ko'rsatish obyektlarida o'rganishlari hamda aholi murojaatlari, aholi e'tirozlarini o'rganishlar davom etmoqda. Me'yordan ortiqcha tashlamalar tashlanish holati aniqlanganda kerakli tartibda hujjatlar rasmiylashtirilib tabiatga yetkazilgan zararni qoplash maqsadida davlat byudjetiga kompensatsiyalar undiriladi. Reyd tadbirlarining aynan Toshkent shahrida tashkil etilishidan asosiy maqsad bu IQR, ya'ni dunyoda havosi eng ifloslangan shaharlar ro'yxatida Toshkent shahrining yuqori pog'onalarini ko'p bora egallaganidadir. Shuningdek, aholi tomonidan sanoat korxonalaridan chiqayotgan noxush hidlar bo'yicha arizalar kelib tushgani ham mazkur tadbirlar o'tkazilishiga sabab bo'lgan. Hozirda aynan ekologiyaga zarar keltirayotgan korxonalar maxsus qurilma orqali aniqlanib, ayrimlariga ogohlantirish va faoliyatini cheklash bo'yicha hujjatlar rasmiylashtirildi. Hozir mana reyd davomida o'rgandik, haqiqatdan bu yerda mana shu ekologik talablarga javob bermaydigan tarzda faoliyat ko'rsatganligini ko'rdik bizlar kuzatish davomida. Hozir endi bular faoliyatini to'xtatibdi, lekin biz qat'iy hozir nazorat tadbirlarini hozir bu yerda ko'ryapmiz, toki to'liq ekologik talablarga javob beradigan darajada germetik qilib filtrlar qo'ygandan keyin buni faoliyatini yuritishga ekologiya tomonidan ruxsat beriladi. Metallurgiya, energetika, neft, gaz va konchilik sanoat korxonalari, qurilish materiallari, ishlab chiqarish obyektlari hamda avtotransport vositalaridan chiqayotgan tutunlar atmosferani ifloslantiruvchi asosiy manbalardir. Shu sababli bu kabi reyd tadbirlari butun respublika bo'ylab o'tkazilishi rejalashtirilgan. O'zbekistonda go'sht mahsulotlari halolligini aniqlash bo'yicha yangi tadqiqot loyihalari ishlab chiqildi. Qayd etilishicha, tadbirkorlik sohasida boy berilgan foydani aniqlash bo'yicha yangi uslubiyat tayyorlanib, amaliyotga joriy etilgan. Endi esa shu kabi yurtimiz hayotiga oid ayrim xabarlarning qisqacha sharhi bilan tanishing. O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi, tezkor qidiruv departamenti hamda hududiy ichki ishlar organlari tomonidan kuchli ta'sir qiluvchi dori vositalarining noqonuniy muomalasiga qarshi kurashish yo'nalishida chora-tadbirlar muntazam ravishda olib borilmoqda. Xususan, joriy yilning 17-iyul kuni Toshkent shahrining Olmazor tumanida o'tkazilgan tezkor qidiruv tadbir natijasida shu tumanda yashovchi bir necha bor sudlangan 46 yoshdagi shaxs 1300 dona kuchli ta'sir qiluvchi dori vositasini sotish maqsadida Lacetti rusumli avtomashinasida olib ketayotgan vaqtida ushlandi. Shuningdek, 20-iyul kuni Andijon viloyatida o'tkazilgan tezkor qidiruv tadbirlari natijasida qo'shni Qirg'izistondan respublikamiz hududiga ko'p miqdorda kuchli ta'sir qiluvchi dori vositalari kontrabanda qilinib, Paxtobod tumani Paxtakor mahallasida joylashgan xonadonlarning birida jamlanib, u yerdan boshqa viloyatlarga taqsimlanib kelayotganligi aniqlandi. Ushbu manzil ko'zdan kechirilganda 300 dona Tropikamid, 3920 dona Gerika va 11200 dona Regapen dori vositalari va boshqa ashyoviy dalillar olindi. Tezkor qidiruv tadbirlari natijasida noqonuniy muomaladan jami 17120
20 dona. Chakana narxi 917 million so'mga teng bo'lgan nazorat ostidagi dori vositalari olindi. Xabaringiz bor, Yoshlar ishlari agentligi va O'zbekiston yosh fermerlar kengashi tomonidan eksport yo'nalishi va agrar sohada faoliyat yuritishni xohlagan yoshlar uchun 210 ta grant e'lon qilingan edi. Urgut tumanida aynan shu loyihalarning yoshlarga foydali jihatlari xususida seminar tashkil etildi. Juda ham ko'p mahsulotlarimiz hozirgi kunda chiqindiga chiqadimda o'qiladigan bo'lsak, hozirgina respublikadan kelgan mutaxassislar tomonidan eksport sirlari hamda 210 ta grant haqida juda ham boy bir bizga ko'rsatmalarni bir yo'nalishlarni berishdi. Albatta juda ham katta qiziqish uyg'ondi. Umuman Davlatek kompaniyasiga nisbatan hamda kelajakda o'zimizda shu eksport sirlarini qo'llab shu grantlardan foydalanish ishtiyoqi tug'ildi. Seminarning asosiy maqsadi yoshlarga agrotexnologiya bo'yicha yetarlicha ma'lumot berish va eksport bilan bog'liq muammolarni bartaraf etishga hamda qishloq xo'jaligi va eksportni to'g'ri tartibda ishlashini yo'lga qo'yishga qaratilgan. Nozima Karimova, Shahboz Samatov, Samarqanddan. Hozirga qadar sizga yetkazmoqchi bo'lgan xabar va yangiliklarimiz ana shulardan iborat edi. Voqealar rivojini biz bilan birga kuzatib boring. Ko'rishuncha xayr, salomat bo'ling.